Voy, bilmayman, qanaqa muolajalar qildilar, lekin shunaqa mazza qildim. Yuzim, tanam, o'zim, miyam, hammasi dam oldi, ayniqsa yuzim. Shunaqa ketma ket nimadirlar surdilar, lekin haqiqatdan bitta narsani his qildim: yuzim nafas oldi, xuddi anavi ancha yillik chang turgan narsani ustini yaxshilab artgandan keyin qilib chuqur nafas oladiyu, yuzim ham xuddi shunaqa chuqur nafas oldi. Ukollardan, inyeksiyalardan judayam qo'rqaman. Aynan shu sababli terimni ich ichigacha kiradigan vitaminlarni ketma ketlikda qilib, yuzimni shunaqa to'yintirib berdilar. Aynan vitaminlar bilan, manga kerakli bo'lgan moddalar bilan shunaqa mazza qildim. Ana xuddi shu muolajani sizlar ham xohlasanglar, bemalol Shahnoza klinika kelsanglar, nafaqat Shahnoza opamni o'zlari, balkim bir biridan go'zal qizlarimiz ham bu muolajalarni sizlarga qilib qo'yishi mumkin. Ikkinchi etap esa, boya aytganimdek, baqa baqa, xudo xohlasa, uni ham qilamiz va uni ham effektini sizlar bilan bo'lishamiz. Bizani kuzatishda davom eting.